O'zbekistondan Rossiyaga kelayotganlar diqqatiga, ogoh bo'ling. Aeroport Pulkovo. Aeroportga kirishda, ya'ni таможня da sizdan nimani so'raydi yangi kirib kelganlarga? Mana shu videoni oxirigacha ko'rsalaringiz, aeroportga O'zbekistondan kelib qo'nganingizdan keyin aeroportda sizdan nimani so'rab o'tkazadi, hammasi mana shu video davomida aytib o'taman. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Yurakchani bitta bosib, kanalga obuna bo'linglar. Aeroportdagi yangiliklar, o'zgarishlar, hammasini mana shu Namuna Avia kanalidan ko'rib borasizlar. Aeroport Pulkovo, reys Toshkentga har doimgidek, har kuni reysi bor. Agar siz O'zbekistondan Rossiyaga birinchi marta kelmoqchimisiz yo oldin ham kelgan bo'lsangiz, hozirgi kunda bitta juda ham ko'p bo'layotgan ошибка lardan biri миграционный, ya'ni миграционный yangi qo'lingizga berganda harflarda ошибка juda ham ko'p bo'ladi yokida biron harf xato yozilgan yoki biron harf qolib ketgan. Sababi, O'zbekiston pasportida, bilasizlar, перевод i yo'q, ya'ni ruscha перевод i yo'q. Shu sababdan iloji boricha, sizlardan hech narsa ketmaydi, pasportlaringizni O'zbekistonda o'zidan перевод qilsalaringiz bo'ladi ruschaga. Mana shu таможня o'tayotgan vaqtlaringizda pasportni berganlaringizda, "Menda pasportimda перевод i ham bor", deb turib ko'rsatsalaringiz, sizlarni перевод iga qarab точно yozib beradi. Endi misol, adashib turib bu yerda pasportingizda перевод yo'q, bular o'zlari перевод qilib yozadi. Shunaqa holatda ошибка juda ham ko'p bo'lyapti, основной O'zbekiston fuqarolarini pasportida. Mana shu videoni yaqinda kirib kelayotgan O'zbekiston fuqarolariga bemalol tashlaysizlar, tarqatingizlar. Iloji boricha mana shu narsaga e'tiborroq bo'lingizlar. Sizda har миграционный ingizda harfingizda xatolik bo'lgandan keyin siz Rossiyani o'zida, ya'ni almashtirish juda ham qiyin bo'ladi, yanada граница chiqishingizga to'g'ri kelib qoladi.